Buongiorno. assalomu alaykum hurmatli til ixlosmandlari siz darslarimizni qunt bilan o'zlashtiryapsizmi bugungi darsimizni ya'ni siz bilan boshlagan italyan tili darslarimizning 5 beshinchisini boshlaymiz italyan tilida ot so'z turkimi. demak biz allaqachon fonetik hodisalarni fonetik o'zgarishlarni talaffuz qoidalarini o'zlashtirib endi morfologiyaga so'z turkumlariga o'tamiz demak bugun biz sizlar bilan otlarni ko'rib chiqamiz demak italyan tilida otlar nome yoki sostantivo deb yuritiladi demak uh, italyan tilida otlar Il nome oppure sostantivo è e una parte variabile del discorso parte variabile demak variabila so'ziga e'tibor bering diqqat qiling bu o'zgaruvchan moslashuvchan degan ma'noni anglatadi demak italyan tilida ot o'zgaruvchan ya'ni shaxs va sonda rodda moslashuvchan so'z turkumi hisoblanar ekan otda son shakli mavjud singolari birlik plurale ko'plik rod shakli mavjud maskila мужсkoy feminilya женский rod hamda persona persona shaxs shakli mavjud italyan tilidagi muskoy roddagi otlar birlikda odatda juda ko'p holatlarda o harfi bilan tugaydi masalan albero suono kiyodo albero daraxt Suono tovush kiyodo mix jokatolo o'yinchoq diqqat De qiling demak mujskoyrotdagi birlikdagi otlar o bilan tugar ekan ba'zi istisno holatlari ham mavjud masalan il dentista o bilan emas a bilan tugamoqda il dentista tish shifokori il tema mavzu il digramma digramma il dentista cura i denti tish shifokori tishlarni davolaydi demak bunaqa bu ro'yxatdagi so'zlarni biz lug'at orqali ko'rib olishimiz bilib olishimiz mumkin odatda a bilan tugab ammo muskor taalluqli bo'lgan muskor turadigan otlarimiz bu lotin tilidan yoki yunon tilidan qolgan otlar yoki o'zlashgan otlar hisoblanadi o harfi bilan tugagan birlikdagi otlarning ko'plik shakli i harfiga o'zgaradi masalan il quaderno daftar i quaderni daftarlar il quaderno i quaderni o i ga o'zgarmoqda italyan tilida женский roddagi otlar birlikda a harfi bilan tugaydi diqqat qiling o a o muskoy roddagi otlar bo'lsa a женский roddagi otlar masalan ragatsa qiz bola pasta xamirli ovqat aktivita faoliyat domanda savol laragatsa qiz bola ho visto una ragazza bella men bir chiroyli qizni ko'rdim ba'zi istisno holatlar ham mavjud ya'ni o bilan tugab женский rodga taalluqli bo'lgan otlar ham bor ammo bular sanoqli xuddi muskoy rotda a bilan tugaydigan otlar borligi kabi женский rodda ham o bilan tugaydigan ba'zi otlar mavjud masalan la mano qo'l la radio radio la moto mototsikl ogni giorno io ascolto la radio har kuni radio tinglayman italyan tilida jenskiy rotdagi otlarning ko'plik shaklidagi a harfi e harfiga o'zgaradi diqqat qiling masalan la kaza uy le kaze uylar la ragatsa qiz bola le ragatse qiz bolalar la borsa le borse qolaversa italyan tilida e unlisi e tovushi bilan tugaydigan otlar ham mavjud ammo mana shu yerda hech qanday qoida yoki hech qanday tushuntirishlarsiz biz otlarning yo мужской yoki jenskiy rodda ekanligini bilib olishimiz kerak bunda esa bizga albatta lug'atlar yordam beradi demak e tovushi bilan tugaydigan e harfi bilan tugaydigan otlarni jenskiy yoki мужской rodda ekanligini biz lug'atlar orqali bilib olamiz masalan ba'zi bir qoidalarni keltirib o'tadigan bo'lsam tsione qo'shimchasi bilan tugaydigan otlar odatda женский rodda bo'ladi diqqat qiling tsiyone atsione harakat letsione dars kommunikatsione muloqot kollaboratsione hamkorlik demak bular женский roddagi otlar hisoblanadi demak italyan tilidagi eh e eh harfi bilan e eh tovushi bilan tugaydigan otlarning ko'plik shakli jenskiy va muskoy rotda ham i harfi bilan tugaydi e eh harfidagi otlarning ko'pligi i harfi bilan tugaydi rodidan qat'i nazar demak il fiume bu muskoy roddagi ot uning ko'pligi i fiume ga o'zgaradi daryo daryolar la guarigione. bu женский roddagi ot demak davolanish davo Le guarigioni davolanishlar davolar degan ma'noni anglatadi de. bugungi darsimizga qo'shimcha tarzda sizlar bilan italyan tilida o'ngacha sanashni o'rganamiz e'tibor bering juda oson hamda qiziqarli uno

o'n demak endi hammasini birgalikda sanaymiz qani ketdik uno dua tre quatro chinque sey sette otto nove diyechi shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi la lezione ma voi a casa dovete imparare memoria i numeri e poi anche quello che que abbiamo fatto oggi. siz uyda raqamlarni yod olishingiz va bugun ko'rib chiqqan darslarimizni o'rganib chiqishingiz kerak bo'ladi Ciao carissimi, a presto. xayr qadrdonlar tez kunda ko'rishguncha